Salomatmisizlar, azizlar. Mana sovg'am bor xalqimizga, mana SSSR tangalari. SSSR tangalari. Bugun O'zbekiston o'ynaydi. Yutadimi, yutqizadimi, necha o'ynaydi? Qat'iy nazar xalqimizga mana shu tangalarni sovg'a qilaman. Chunki layk bosib, подписка qilib, поделиться qilib qo'ysa, mana shu tangalardan любойini, любой nominal, любой holati, nima deydi, olib, bitta emas, ikkita emas, beshta olib ketishinglar mumkin. Mana sizlarga, xalqimizga yangi yig'ayotgan yoshlar bor, mana tanga yig'ayotgan numizmatiklarga mana shu tangalarni sovg'a qilaman. Beshta tanlab olib ketaverasizlar. Tekinga. Manzili Telegramga yozinglar, telefon yozib qo'yganman, manzil Telegramda tashlab beraman manzil. Kelaverasizlar, vaqtiga qarab xabarlashib kelaverasizlar. Sizlarga sovg'a. Bu tarix, nostalgiya. SSSR davrida bular juda katta, nima deydi, barakali tangalar bo'lgan. O'shaning uchun mana yig'ayotganlarga sovg'a. Bemalol chiqaverasizlar.